bir nechta o'sha viloyatdagi rayon darajasidagi hokimlar ishdan ketgan, sababi odamlar juda ham kam pulni deb yo'l qurishga o'tkazardi va kuni bilan hokim ishining tagida o'tirardi, men 50 so'm o'tkazdim, qani yo'lim deb o'tishardi va ko'p hokimlar iste'fo berishgan, jonga tegib ketgan. Xalqni pulini eksklyuziv ravishda xalq tomonidan saylangan millat vakillari, ya'ni deputatlar taqsimlash kerak. O'zbekistondagi mamlakatning bir xususiyatlari shundaki, O'zbekiston ancha boshqa mamlakatlardan uzoqroq joylashgan va transport xarajatlari baland, ixtiyoriy narsa uchun, ayniqsa oziq-ovqat uchun. Bu bir. Ikkinchidan, O'zbekistonda juda katta korrupsion mashina bor. Korrupsionlikdan tashqari, yana byurokratik mashina ham bor. Narxi oshishiga qarshi qanaqadir sohalarga imtiyoz berish ko'pincha yaxshi g'oya emas. Iqtisodiy xususiyatni bir qiziq tomoni shundaki, ko'p tovarlar bir-biriga bog'liq. Ya'ni masalan, nimadirga boj qo'yishingiz boshqa tovarni narxini qimmatlashga olib kelishi mumkin. Masalan, deylik, davlatning hajmi ham katta, deylik, nihoyatda ko'p, menimcha, davlat idoralari mavjud, davlat organlari mavjud. Davlatning hajmini ham 1-2 barobar qisqartirsak menimcha maqsadga muvofiq bo'lardi bo'lmaydi. O'zingizni qiziqtirgan mavzudagi yangilik va intervyularni o'tkazib yubormaslik uchun Kunuzning Telegram kanalini kuzatib boring. Assalomu alaykum, qadrli Kunuz obunachilari. Biz yana iqtisodiy mavzudagi erkin suhbatlarimizni davom ettiramiz. Bugungi mehmonimiz ko'pchilikka tanish bo'lgan iqtisodchi Behzod Hoshimov. Assalomu alaykum, Behzod aka, xush kelibsiz. Sizni yana Kunuzda ko'rib turganimizdan mamnunmiz. Bugungi suhbatimiz albatta O'zbekistondagi dolzarb iqtisodiy mavzularda bo'ladi. Rahmat, chaqirganingiz uchun juda xursandman. Birinchi savolimiz shundan iboratki, umuman O'zbekistonda, umuman butun dunyoda sohalarni rivojlantirish uchun imtiyozlar beriladi. Sizning o'zingiz ham ko'pincha sohalarga berilgan imtiyozlar bu yaxshi emasligini ta'kidlaysiz. Umuman imtiyozlar berilishi qanchalik yomon yoki ertaga uning iqtisodiy oqibatlari qanday bo'ladi? Albatta, men umuman qonuniyat tariqasida o'ylaymanki, istisno va imtiyozlar yaxshi narsa emas deb. Lekin aytib o'tish kerakki, bir xil narsalarda qanaqadir mantiqqa asosan imtiyoz va istisnolar qilinishi mumkin va berilishi mumkin. Hozir qanaqadir spesifik imtiyoz haqida gapirdingmi? Iqtisodiy imtiyoz deganingiz masalan, deylik, masalan, chorvachilikni rivojlantirish bo'yicha imtiyozlar, parrandachilikni rivojlantirish bo'yicha alohida subsidiyalar, buni qanaqa baholaysiz? O'sha alohida sohaga ajratilayotgan pullar o'sha sohaning kelajakdagi rivojlanishi uchun ta'sir qiladimi o'zi? Endi qarang, mana qanaqa, men hozir nimanidir ham sharhlashim uchun o'sha sohadagi spesifik imtiyozlarni ko'lami haqida bir fikrga ega bo'lishim kerakda. Bir xil imtiyozlarni yaxshi tarafi shundaki, ular mantiqsiz bo'lgani uchun uncha katta ta'sir ko'rsata olmaydi. Bir xil imtiyozlar agar ko'p bo'lsa va ko'lami kuchli bo'lsa, ta'sir qila oladi. Imtiyozlarning asosiy g'oyasi shundaki, siz o'sha imtiyozlarni, deylik, har bir sohaga imtiyoz ajratganingizda qanday anaqadan kelib chiqasiz, deydi, g'oyadan. Siz kelib chiqasizki, masalan, bu sohaga yetarlicha, deylik, mablag'lar kelmayapti deb o'ylaysiz. Va o'sha sohaga mablag'larni olib kelish uchun, deylik, siz qanaqadir imtiyozlar berasiz. Bu deylik, xatti-harakatni falsafiy ildizi shundaki, siz bozordan yaxshiroq qayerga pul tikishni bilaman degan gapga teng. Mana deylik, agar siz tasavvur qiling, siz investorsiz va deylik kompaniyaga pul tikyapsizda, investorlar ham agar deylik bitta g'oyasi bor, ular arzonroq joyga pul tikish kerak, qachondir u narsa qimmat bo'lishi uchun. Lekin bu nima desam ekan, bir olijanob niyat. Lekin aslida imtiyozlarni asosiy ta'siri o'sha sohadagi investitsiyalar kelish uchun boshqa sohalardan pul va investitsiya va inson resurslari boshqa narsalarni chetlatib chiqish deyiladi. Ya'ni crowding out deyiladi. Ya'ni masalan, biz qanaqadir sohaga imtiyoz bersak va ertaga odamlar o'sha sohaga pul tikishni boshlasa, ular boshqa sohalarga tikishi mumkin bo'lgan puldan u yerga ketadi. Ya'ni siz sun'iy ravishda bozor muvozanatini buzyapsiz. Bunga siz aytishingiz mumkin, masalan, qanaqa hollarda imtiyoz berish mumkin degan savolga javob quyidagicha. Agar biz toza bozorda bo'lmagan narsalar haqida gapirsak, masalan, ko'p iqtisodiy, deylik, xatti-harakatlarimizning tashqi ta'sirlari bor. Masalan, qarang,
Men deylik bir narsani ishlab chiqarsam, ekologiyaga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bu tashqi ta'sir. Men agar ishlab chiqaruvchi bo'lsam va o'sha ishlab chiqarish jarayonida ekologiyaga yoki havoga qanaqadir chiqindilar ketsa, men o'sha chiqindilarni jamiyatga bo'lgan zararini o'zimni hisobchilik zararini ko'rmayman. Men aytaman, men 100 so'mdan oldim, 50 so'mga anaqa xarajat qildim va 200 so'mdan sotyapman. Demak, 50 so'm foyda ko'ryapman deyman. Lekin vaholanki, balki o'sha 50 so'm foyda qilayotganimda men jamiyatga 100 so'mlik zarar qilyapman. Mana bu narsani iqtisodiyotda eksternal deydilar, tashqi ta'sirlar deydi. Tashqi ta'sirlarni hozir salbiy haqida aytdim, ya'ni ekologiyadagi tashqi ta'sirlarni anaqasi bor, salbiy teskarisi nima bo'ladi? Ijobiy. Ijobiysi bor. Masalan, deylik, ta'lim. Ya'ni ta'lim, masalan, ta'lim muassasasi ochayotgan odam o'zini daromad nuqtai nazaridan ta'lim muassasasini ochishi mumkin. Lekin bilvosita jamiyatga ham foyda keltirishi mumkin. Ya'ni u 50 so'm topyapti, lekin jamiyat balki 100 so'm topyapti bu harakat. Yoki masalan deylik, kimdir bog' qilyapti. Bog' qilayotganda u o'zini hisobchilik, ya'ni buxgalteriyasidan qarasa bog' 0 so'm foyda keltiryapti, lekin jamiyat uchun 100 so'm foyda keltiryapti. Ya'ni siz qarashingiz kerak, jamiyat uchun tashqi ta'sirlarni hisobga olganda bir xillarida ya'ni mamlakatlar yoki hukumatlar tashqi ta'sirlar mavjud bo'lgan sohalarga kelganda imtiyozlarni qo'llash mumkin. Imtiyozni teskarisi ham imtiyoz. Ya'ni masalan, deylik, masalan, ekologiyaga yomon ta'sir qiladigan narsalarga qarshi imtiyoz ishlatishingiz mumkin. Ya'ni kattaroq soliq ishlatishingiz mumkin. Bu ham bozor muvozanatiga aralashuv, lekin biz rag'batlarni to'g'ri qo'yishimiz kerak. Parandachilik, chorachilik haqida spesifik so'radingiz, ular bozordagi nima deydi, tadbirkorlik faoliyatlari bo'lgani uchun men ularni tashqi ta'sirlarini ko'rmayapman. Ya'ni idealda juda ko'p chorvachilik yaxshimi yomonmi degan savolga javob menimcha yomonga yaqin, chunki chorvachilikda ham qanaqadir ham masalan ekologik asoratlari mavjud. Masalan, har bir kilogramm go'sht parvarish qilish uchun necha ming litr suv ketadi-da va suv bizda deylik bozor narxida belgilanmaganligi uchun ko'p chorva bo'lib ketsa, balki suvni ya'ni jamiyatga salbiy ta'siri ko'p bo'lishi mumkin. Shuning uchun shu narsani aytaman, qisqa javob qanaqa? Imtiyozlar kerakmi yo'qmi desa, javob it depends, ya'ni nimaga qarab turib aniqlaymiz. Ya'ni tashqi ta'sirlarni ko'rishimiz kerak, lekin qoida va qonuniyat tariqasida imtiyozlar berish yomon degan bo'lardi. Shu. Umuman, yaqinda Davlat soliq qo'mitasi raisi o'rinbosaridan biz shu masala bo'yicha izoh so'ragan edik. Har yili sohalarga soliq imtiyozlari berasizlar. Umuman, soliq imtiyozlarini samaradorligi baholanadimi deb savol berganimizda yo'q. Hech qanday samaradorlik baholanmaydi, lekin taklif bo'lsa, albatta bu qiyin ish emas degan. Balki bizda asosiy muammo ham shundadir. Imtiyoz beriladi, beriladi, lekin uni samaradorligini ko'rmaymiz. Mana qarang, muammo shundaki, hech kim dunyoda ko'p berilgan imtiyozlarni samaradorligini buxgalterlik nuqtai nazaridan hisoblab chiqa olmaydi. Iqtisodiy nuqtai nazardan hisoblamaydi. Nima degani, iqtisodiy bilan buxgalterlik har xil. Masalan, iqtisodiy deganda bizda alternativ xarajatlar, ya'ni opportunity cost nuqtai nazaridan. Hozir qani oddiy tushuntiraylik, masalan, masalan deylik, bir dehqonga bir yer bergansiz-da va siz aytgansizki, shu yerda deylik, bug'doy ekishga majbursan dedingiz. U deylik, dehqon o'sha yerda bug'doy ekdi va yilning oxirida 1 so'm zarar ko'rdi. Siz aytasiz, ha, bug'doy ekishga majburlashni salbiy tomoni dehqon 1 so'm zarar qildi deysiz-da. Lekin bu buxgalterlik zarar hisoblanadi. Iqtisodiy zarar esa o'sha dehqon o'sha joyda boshqa narsa qilganda nima bo'lardi degan savol. Ya'ni siz aytasiz, xuddi shuncha deylik, o'sha gektar yerda agar bug'doy emas, bilmayman, kartoshka ekganda u 100 so'm foyda qilardi deysiz. Hozir 1 so'm zarar qildi. Demak, o'sha dehqonni bug'doy ekishga majburlovni iqtisodiy masalan xarajatlari 101 so'm, minus 1 so'm emas. O'shaning uchun siz hozir so'rayapsiz, masalan, imtiyozlarni samaradorlik. Ular agar hisoblasa ham, ular imtiyozli bo'lmaganida nima qilinishi mumkin degan narsa haqida tasavvurga ega emaslar. Chunki siz qaysidir sohani imtiyozli qilsangiz, u sohaga hamma emissiyalar oqib keladi-yu, lekin siz bilmaysiz, agar bunga imtiyoz bermagansiz, nima rivojlanib ketardi. Mana shuni bilolmaymiz. Ya'ni anaqani bir ingliz shoirini she'ri bor, Robert Frost aytadi, "The road that is not taken." Masalan, siz qaysi, masalan, ikkita yo'l bo'lsa, chap yoki o'ng, chapni tanlaganingizdan keyin bu hayotingiz shu yo'lga ketadi, lekin siz hech qachon o'ngga borganingizdagi yo'l qanaqa bo'lganligini hisoblay olmaysiz, bilolmaysiz, masalan, deylik, bilmaysiz, universitet tanlayotganingizda
Qaysi universitetda o'qigansiz masalan? Diplomatiya. Masalan, diplomatiyada o'qimasdan turib, deylik, estrada va sirk kollejiga kirganingizda hayotingiz qanaqa bo'lardi? Balki siz eng zo'r ajrashib bo'lasiz. Masalan, bilmaysiz-ku buni, to'g'rimi? Ya'ni o'sha tanlagan yo'lingizni alternativasini xarajatini hisoblamaymiz. O'shaning uchun imtiyozlarda ham katta muammo shundaki, biz mana bu bo'lishi mumkin bo'lgan narsa bilan bo'lgan narsaning orasidagi farqni topa olmaymiz. O'shanga har doim zararlarni hisoblayotganda zararlarni biz yetarli darajada kamroq hisoblaymiz. Va ertaga shartli ravishda qaysini tashlab desa, mana mana imtiyozi zarari x so'm bo'ldi desa, bu buxgalterlik zarar. Asl zararini endi bilamiz, buni eksperiment qilib ko'rish kerak. Uni eksperiment qilish uchun deylik, ma'lum bu teng aniq. Endi imtiyozlar butun dunyoda bor narsada. Masalan, Amerika hukumati ham ma'lum bir sohani rivojlantirish uchun imtiyoz beradi. O'zbekiston hukumati ham. Rivojlangan mamlakat bilan rivojlanayotgan mamlakatlar o'rtasidagi tafovut nima? Aynan imtiyozlar berishdi. Endi masalan, hozir Amerika yoki O'zbekiston deb qanaqadir umumlashtirib gapirish ancha qiyin-da. Masalan, boy aytgandek, Amerikada ham albatta imtiyozlar bor, boshqa narsa. Lekin Amerika yoki boshqa rivojlangan mamlakatlarni yaxshi tomoni desak ham, shuki hukumatni deylik vakolatlari ancha cheklangan. Ya'ni masalan, imtiyozlar haqida fikrlatgan bo'lsak ham, deylik Amerikada deylik masalan, davlat korxonalari deyarli mavjud emas. Yoki davlat tijoriy korxonalari yoki banklarni asosiy qismi deylik xususiy va hokazo, ya'ni o'sha instrumentlar nuqtai nazaridan ancha kamroq ko'lamga ega va juda ham qiyin bir siyosiy bosim ostida, ya'ni qanaqadir narsalar. Lekin masalan, Amerikada juda ham ko'p imtiyozlar deylik qishloq xo'jalikka beriladi. Masalan, soya yoki makkajo'xori kabi narsalarga qaysidir shtatlarda yetarlicha imtiyozlar beriladi. U imtiyozlar yaxshimi yomonmi desa, javob albatta yomon. Lekin AQShdagi deylik masalan, shartli soya yoki makkajo'xoriga nima uchun imtiyozlar qishloq xo'jalikdan olib tashlanmaydi desa, men aytamanki, javob oddiy, chunki ixtiyoriy deylik saylovlarda birinchi kokus, birinchi ya'ni saylov protsessi Iowada bo'lib o'tadi. Iowa u fermerlar shtati bo'lgani uchun ixtiyoriy saylovchi saylanmoqchi bo'lgan deylik prezident yoki federal darajada saylanmoqchi bo'lgan primaries qotgan partiya biz anaqa nima deydi o'sha makkajo'xoriga subsidiyalarni olib tashlaymiz desa, albatta saylovdan o'ta olmaydi. Shuning uchun barcha siyosatchilar buni qoldirish qanaqadir soft power vazifasini bajaradi demoqchimisiz? Yo'q, soft power emas. Masalan, bu imtiyozli ko'pincha manfaatdor guruhlar, tor manfaatdor guruhlar siyosatchilarni garovga oladi, zalojnik qilib qo'yadi. Va siyosatchilar o'sha albatta bilsa, jamiyat uchun masalan, ixtiyoriy AQSh prezidenti ham deylik, kongressdagi aksariyat ham biladiki, qishloq xo'jaligiga masalan, o'sha sohalarga subsidiya berish yomon. Lekin siyosiy xarajatlari u subsidiyadan voz kechishi nihoyatda baland. Shuning uchun hech kim deylik jur'at etmaydi. Chunki saylov yutqizadi-da, mana mana shu narsani tushunishimiz kerak. Yoki uni partiyasi yutqizadi. Bir xillarda masalan, eshitdingizmi, masalan, prezidentlar odatda ikkinchi muddatda nima deydi, o'zini merosi uchun ishlashadi-da, lekin partiyani meros qismi ham bor. Ya'ni hozir qaysidir masalan, Biden ikkinchi deylik muddatda bu narsani o'tkazaman desa, albatta uni partiyasi buni o'tkazmaydi va hokazo va hokazo. Shuning uchun AQShdagi spesifik imtiyozlar haqida gapiradigan bo'lsak, ko'plari siyosiy bosim ostida, siyosatchilar deylik shu garovga qolgani uchun oddiy qilib aytsa, shu sababdan ular o'sha yerda. Agar imtiyozlar masalan, tarix haqida fikrlaydigan bo'lsak, har doim qanaqadir manfaatdor guruhlar oligarxlar desmi, boshqa desmi, hukumatni va siyosatchilarni garovga olib o'zini takliflarini kiritishgan. Masalan, 19 asrda deylik po'lat ishlab chiqaruvchilari aytishganki, chet eldan kelgan po'latga boj qo'yasan deyishgan hukumatga. 20 asr boshida, yo'q, 20 asr boshidan boshlangan, keyin deyarli o'rtalargacha chet elda chiqarilgan avtomobillar Amerikada bojlar orqali nima deydi, muhofazalanadi. Va hokazo va hokazo. Lekin dunyo rivojlangan sari bir narsa bo'lyaptiki, siyosatchilar o'zlarini mana shunaqa manfaatdor guruhlardan himoya qiluvchi vositalarni o'ylab topishyapti. Masalan, ulardan eng muhimi Jahon savdo tashkiloti. Ya'ni qanaqa bo'lgan, masalan,
o'sha Amerikada 29-yilda Smith va Hawley degan tarif nima deydi, qabul qilingan bu bitta kongressmen va senator ikkovi o'sha qonun qabul qilishgan va barcha turdagi bojlarni anaqa boj nima deydi, o'sha bojxona bojlarini nihoyatda ko'p qilishgan. Buning natijasida juda ham katta iqtisodiy alomatlar bo'lgan va buni ko'rgan siyosatchilar keyin kelaylik jahon savdo tashkilotini barpo etamiz. Va jahon savdo tashkilotining ham asosiy g'oyasi bu deylik siyosatchilarni o'zlarini manfaatdor guruhlardan himoya qiluvchi vosita. Chunki hozir agar qaysidir po'latchi AQSh deylik prezidentiga yoki kongressmenlarga bosim o'tkazsa, ular aytadiki, o'rtoqlar deydi, to'g'ri, mana sizlar xohlagan boji qo'yib beramiz deydi. Lekin qo'yganimiz kuni bizani ertaga sudga berishadi jahon savdo tashkilotida. Keyin biz olib tashlashga to'g'ri keladi. Masalan, hozir qarasangiz, jahon savdo tashkilotida eng ko'p sudlarni yutqizgan mamlakat AQSh. Chunki ular masalan Bush ham deylik, Obama ham hammasi qo'yardi, keyin qaysidir mamlakat bilan sudga beradi va ular yutqizardi. Va shu narsa ularni, ya'ni o'sha prezidentlarni yoki kongressmenlarni o'sha deylik sanoatlar yoki qanaqadir guruhlarni bosimidan ana qiluvchi, qutqaruvchi narsa. Eski paytda masalan deylik qanaqadir Ford yoki Carnegie kelib anaqa qilsa, deylik bosim o'tkazsa, noiloj qanaqadir kongressmenlar, xo'p, mayli mashinalarga yoki po'latga boj oshirib beramiz deyishga majbur edi. Va keyin ular mana shunaqa instrumentlar qilib ancha bo'lsa ham anaqa qilishdi. Shu uchun boj shu uchun imtiyozlar haqida gapirayotganda imtiyozlarni turi, ko'lami, siyosiy deylik hisob-kitobi muhim. Va demokratik mamlakatlarda menimcha shu narsa sal anaqaroq, qiyinroq. Bitta shaxsga berilgan imtiyozlarning eng yomoni desak bo'ladimi? Bitta shaxsga berilgan imtiyoz eng yomoni desak bo'ladi. Qanaqa imtiyoz? Masalan, deylik, bir xil turdagi imtiyozlar bor, deylik, qanaqadir tabiiy, masalan, nogiron bo'lgan insonlarga hayotini yengil qilish uchun imtiyozlar bor-da. Va ular haqida jiddiy o'ylashimiz kerak. O'shanga masalan, hozir nima demoqchiman? Siz berayotgan savolda men spesifik ichida qanaqadir savol ko'ryapman-da. Unga qisqa javob ha bo'lardi. Lekin qo'rqayotganim, ha desam, mingta anaqa bor, nima deydi, istisno bor. Xuddi shu istisnolar bilmagandek javob bering kelyapti. Chunki ya'ni qaytaraman, qoida tariqasida imtiyozlar yomon bo'lishi mumkin, lekin tashqi ta'sirlar nuqtai nazaridan fikrlasak, balki maqsadga muvofiqdir. Masalan, balki lekin. Balki, ha, ya'ni qarang, imtiyoz qo'yish uchun siz isbot berishingiz kerak. Lekin imtiyozni olish uchun isbot berish kerak emas deb o'ylayman. Ya'ni umuman jamiyat haqida fikrlayotganimizda imtiyoz qo'yish uchun biz kattaroq standartlarga kirishimiz kerak. Masalan, o'z umuman bozorga aralashish yomon degan qoida, birinchi qoida. Ikkinchi qoida, bozorga bir xil payda aralashish kerak. Qanaqadir isklyuzivni nima bo'ladi? Istisno holatlarda. Istisno holatlarda biz bozorga aralashishimiz mumkin. Agar bilsak, u bozordagi xatti-harakatlarni tashqi ta'sirlari juda katta bo'lsa. Ya'ni boy aytaman, masalan, deylik, kimdir ko'mir yoqadigan bir elektr stansiyani shahar markazida qurmoqchi bo'lsa, balki iqtisodiy nuqtai nazardan maqsadga muvofiq bo'lishi mumkin. Lekin uni chiqadigan toksik gazlari jamiyatga shunaqa katta zarar keltirishi mumkinki, biz jamiyat sifatida unga yetishimiz mumkin. O'rtoqlar, shu bilan shug'ullanmanglar, chunki sizlarni shaxsiy iqtisodiy foydalar jamiyatga bo'lgan zarardan ko'ra ko'proq. Shu uchun biz uchun ularga pul berib bo'lsa ham shuna shug'ullanmasligini ta'minlashimiz kerak. Bu imtiyoz teskarisi, ya'ni soliq yoki rag'batlash teskarisi. Xuddi shunaqa, masalan, deylik, sigaret yoki boshqa jamiyatga salbiy ta'sir qiladigan narsalarni qanaqadir soliqqa tortishimiz mumkin. Ya'ni mana imtiyoz so'zi o'zbek tilida osonlik degan narsadek ishlatiladi, lekin imtiyozni, ya'ni plus imtiyozlar va minus imtiyozlar deb qarasak, mana shu minus imtiyozlar bu o'sha narsani dezinsentivaz, ya'ni rag'batlanib olish bo'ladi, pluslari rag'batlantirish bo'ladi. Masalan, deylik, ko'p yugurganlarga davlat pul berishi imtiyozmi? Masalan, hozir yurganlarga qanaqadir pul beradi davlat? Nechidan? Rag'batlantirish. Bu rag'batlantirish nima uchun, qanaqa logikasi bo'lishi mumkin? Kimdir aytishi mumkin, mana insonlar qoida tariqasida deylik yurishmaydi. Ular yurishmasligi yurak xastaliklarini oshiradi va bu ehtimolda odamlarni deylik 5 yilga umrini qisqartiradi. Shartli ravishda deyapman, qanaqa hisoblashgan bilmayman.
Endi har 5 yil, har 1 yil insonning umri juda katta bir iqtisodiy foydasi bor. Shuning uchun biz ozgina pul bilan odamlar hayotini masalan 5 yilga uzaytira olsak, bu zo'r imtiyoz. Men qo'l qo'yib berardim bu imtiyozga. Va hokazo va hokazo. Yoki deylik, inson o'zini uyining tagida yoki boshqa joyda daraxt ekishi u uchun foydasi kam u daraxtga. Chunki u daraxt 50 yildan keyin katta bo'ladi-da. Lekin jamiyat uchun katta. O'shaning uchun balki daraxt ekishga imtiyoz qilamiz, bilmayman. Yoki daraxt chopganga katta soliq qo'yamiz. Agar xatti-harakatning tashqi ta'sirlari nihoyatda katta bo'lsa, o'shandan keyin imtiyoz haqida fikrlashga haqlimiz. Lekin ko'p iqtisodiy harakatlar masalan, tovuq boqish yoki mol boqishni ta'sirlari unchalik katta emas, bo'lsa ham salbiy. Ya'ni hamma mol boqsa bu yaxshimi yomonmi degan savolga javob yomonga yaqinroq, chunki uni xarajatlari, ekologik xarajatlari, buxgalterlik xarajatlarida aks ettirmagan o'zini. Shuning uchun shunaqa, ya'ni tashqi ta'sirlar nuqtai nazaridan fikrlashimiz kerak deb o'ylayman. Keyin yana bugungi O'zbekiston iqtisodiyotidagi eng aktual mavzulardan biri o'sha davlat mulklarini xususiylashtirish. Yaqinda Devaktiv rahbari Akmalxon Ortiqovning oxirgi bergan intervyusida o'sha O'zbekistondagi bozor kutilmalarga mos kelmaydigan baholash haqida fikr bildirdi. Bu haqda nima deya olasiz? Mana qarang, tushunishim bo'yicha o'sha davlat tashkiloti qanaqadir davlat obyektlarini baholovchi insonlarga baholatadi va baholagan narx bilan realizatsiya qilingan narx orasida qanaqadir farq bor. Farq bo'ladi. Bu narsa nafaqat normal, balki shunday bo'lishi ham kerak deb o'ylayman. Chunki agar biz, ya'ni biz degani o'sha mutaxassislar ideal darajada bir narsani baholay olsak, bu degani bozor bizga kerak emas deganida. Bozorni muhim narsasi shundaki, ya'ni muhim bir xususiyati shundaki, siz bilmaysiz boshqa odamlarning axborotlarini o'sha narsa haqida. Masalan, oddiy narsa deylik, siz o'z uyingizni sotmoqchisiz, o'z yashab turgan uyingiz. Kelib baholatdingiz, kimdir kvadratini o'lchaydi, kimdir oynasini o'lchaydi, kimdir yashash joyini o'lchaydi, parkni o'lchaydi, boshqa har qanday narsani o'lchab ketadi. Mana uyingizni taxminan masalan 50 ming dollarga sota olasiz deydi. Masalan, shartli ravishda. Lekin boshqa bir inson uchun deylik, uni onasi sizni qo'shningizda, unga u uyingiz 50 ming so'm, 50 ming dollardan ancha qimmatroq bo'lishi mumkin. Va u sizga deylik 70 ming dollar berishga rozi bo'lishi mumkin. Siz bu insonni onasi sizga qo'shniligini o'sha baholovchi bilmagan-ku, ya'ni butun dunyodagi hamma axborotlarni bilmaydi-ku. Shuning uchun qanaqadir obyektni baholaganda va uni bozordagi narxi bilan baholanish narxi orasidagi tafovut bu normal narsa. Chunki insonlar boshqa hamma insonlarning xohish istaklari, ularni moliyaviy mablag'lari haqida tasavvurga ega emas. Va bu normal narsa. Kimdir uchun qanaqadir obyekt qimmatroq ko'rinadi ko'ziga, kimdir uchun arzonroq ko'rinadi. Va ayni aqsa tijoriy obyektlar haqida gap ketayotgan bo'lsa, bu tafovut juda ham katta. Mana oddiy narsada, masalan, qanaqa bo'lsa chet eldan. Masalan, har bir obyekt jamiyatning maksimumlardan kelib chiqib baholanadi demoqchisiz-da, to'g'rimi? Masalan, bozordami? Bozordan. Bozorda o'sha paytdagi ham mana o'zi narx nima degani? Narx degani jamiyatdagi bor informatsiya, ya'ni axborotni jipslashtiruvchi ma'lumot. Masalan, deylik, go'sht narxi qimmat bo'ldi degani bu bozorga ikkita signal beradi. Birinchi signal iste'molchilarga kamroq go'sht iste'mol qilinadi degan. Ikkinchi signal ishlab chiqaruvchilarga ko'proq go'sht iste'mol ishlab chiqiladi degan. Ya'ni narxlar bizga, ya'ni jamiyatni a'zolariga signal beruvchi va signallarni ko'ruvchi vosita. Shuning uchun agar masalan davlat obyekti bo'lsa yoki tijoriy obyekt bo'lsa, uni narxini xatosiz bashorat qilish faqat sehrgarlarga sehrgarlarga qilish mumkin. Ya'ni qaytaram, chunki siz birovlarni butun dunyodagi barcha ma'lumotlarga ega emas odamlar baholaydi. Ular baholashi spesifik xarakteristikaga bog'liq emas. Mana qaytaraman, qarang. Yana masalan siz uy sotmoqchisiz, baholattirdingiz, sizga muncha pul dedi. Kimdir o'sha uyingizni ko'rib aytadiki, balki bu yerdan zo'r, bilmadim, qahvaxona qilsa bo'ladi dedi. Deba uyingiz 50 ming emas, 250 mingga baholash mumkin. Kimdir aytadi, yo bu qahvaxona emas, masalan, dorixona qilish mumkin dedi, 150 mingga baholaydi.
Ya'ni siz uni uydagi tasavvur qilotdingiz, a kimdir uni tijoriy obyektdagi tasavvur qilish boshladi. Va shuni o'zida masalan 5 barobar bo'lib ketdi. Ya'ni onasi yashaydigan odam aytadiki, "Yo, men 50 ming, 70 ming emas, men ham 200 ming beraman" dedi. Bilmaysiz. Va yoki yillik yonida bog'cha bo'lgani uchun bunga qulaydir ming xil narsa bor-da. Shuning uchun albatta ixtiyoriy obyekt narxini bilmaymiz. Obyekt emas, teskasi bo'lib, korxona haqida fikrlang. Masalan, rivojlangan mamlakatlarda birjada korxonalar narxi kun-kun o'zgaradi. Mana Tesla'ni narxi bugun 100 so'm edi, kecha 50 so'm bo'ldi. Kecha 50 so'm, bugun 100 so'm bo'ldi masalan. Nima hisobiga Tesla'da masalan ishlab chiqarish ko'paymadi. Deylik, o'sha zavod xuddi o'shancha, nechta odam ishlayotgan bo'lsa shuncha. Lekin deylik, bir kunda deylik 10% kompaniya narxi o'zgardi, 5% yoki 1%, ya'ni 1% ham katta narsa. Nima bo'ldi desa, insonlarning kutilmalari o'zgargan bo'lishi mumkin. Ya'ni bozor o'ylayaptiki, bozor o'sha narxda baholayotganda kelajak haqidagi fikr bilan baholaydi-da. Masalan, deylik, bilmadim, Uber degan kompaniya eshitgansiz, to'g'rimi? Eshitganman. Uber sof daromad ko'rsatmayapti, necha yildan beri, lekin u qimmat kompaniya. Sof daromadi yo'q hali ham, lekin qimmat. Nima uchun? Chunki investorlar o'ylaydiki, kelajakda Uber ko'p foyda ko'radi, shuning uchun qimmat qilamiz dedi. Yoki deylik, Instagramni Facebook 1 milliardga sotib olganda 0 so'm tushum qilgan kompaniya edi. Yoki WhatsApp 17 milliardga sotilganda 0 so'm tushum qilgan kompaniya edi. Chunki narsani baholayotganimizda uni hozirgi moliyaviy sharoiti, hozirgi deylik anaqalaridan emas, qanaqa qilib kim qanaqa buni kelajakda ko'rishini, kimdir aytishi mumkin, masalan, sizning uyingiz boy, ya'ni uzr o'sha anaqa ishlatadi, taxminan 50 mingga baholagan uyingizni kimdir 0 so'm deyishi mumkin. Nimaga? Chunki mana ertaga buni buzib o'rniga city qurishar ekan deyishi mumkin, balki 0 so'mga baholab qo'yadi. Sizga baholayotgan odam 50 ming, chunki bilmaydi ertaga nima bo'lishini. Shuning uchun narx, baholangan narx bilan bozordagi narx orasida farq bo'lishi nafaqat tabiiy va natural, balki shunday bo'lishi kerak, chunki bizni baholovchilarimiz sehrgar, bashoratchilar emas. Behzod aka, mana O'zbekistonda xususiylashtirish jarayoni allaqachon boshlanib ketgan. Aynan shu vaziyatda, ya'ni xususiylashtirish jarayonida hukumat yana nimalarga e'tibor qaratish kerak? Yo'q, yana nimalarga demasdimmi? Hukumat agar shaffof, adolatli va samarali xususiylashtirish qilmoqchi bo'lsa, auksionlar orqali omma va chet ellik va o'zbekistonlik insonlar adolatli ravishda nima deydi, raqobat qilib o'sha davlatni mulkini sotib olishga imkoniyat yaratib berish kerak. Ya'ni barcha deylik yopiq eshiklar orqasida bo'layotgan deylik kelishuvlardan voz kechishimiz kerak. Chunki bir xillarda xabarlar eshitirasiz, masalan, qanaqadir obyekt xususiylashtirildi, hech qanaqa anaqa yo'q, nima deydi, ma'lumot yo'q. Yoki bir xillarda narxi bilan ham aytishadi, lekin to'lov anaqalari yo'q, nima desam ekan, talablar masalan, bu narsa bunchaga sotildi, lekin pulini keyin berish mumkin. Masalan, shu narsalar ham muhimda. Shuning uchun o'ylayman, yana masu bazaviy prinsiplarga qaytish kerak, ya'ni eng ko'p pul taklif qilgan odamga o'sha narsani sotish kerak va eng ko'p pul kelajakda taklif qilgan odamga emas, bugun taklif qilgan odamga. Ya'ni bizda shu narsa borki, ani to'lovni kechiktirib to'lash praktikasi bor, masalan, bu narsa ham maqsadga muvofiq emas. Ya'ni adolatsizlik bo'ladi-da, masalan, bugun ko'p pul taklif qilyapti, ertaga to'layman deyapti, lekin bugun undan sal kamroq taklif qilgan odamga sotmasdan unga sotyapti. Ha, bu noto'g'ri degani. Chunki pulni kelajakdagi narxini biz taqqoslay olmaymiz. Bu bir, ikkinchisi esa O'zbekistonda masalan kontraktlarni kontraktlarga ikkita taraf to'liq deylik talab qila olishi muammoviy va hokazo, ya'ni juda ham ko'p muammosi bor. O'shaning uchun o'lchov adolatli qilishimiz kerak. Masalan, bugun necha pulga baholaysan? Kimdir aytishi mumkin, "Men hozir 100 millionga baholayman, lekin 10 yildan keyin to'lab beraman" desa, uzr, mana hozir necha pulga baholaysan? O'sha eng ko'p taklif qilgan odamga, o'sha yoki korxonaga yoki deylik yuridik shaxsga o'sha davlat mulkini berishimiz kerak. Demak, jarayon yanada shaffoflashishi kerak. Shaffoflashishi kerak, osonlashtirilishi kerak va ommaviylashtirilishi kerak. Ya'ni iloji boricha chet eldami, ayniqsa chet eldan kelgan korxonalar ishtirok etishi yaxshi bo'lardi. Yana bilasizmi, yana bitta narsa aytish kerakki, ko'p o'zini hurmat qiladigan chet el korxonalari faqatgina yaxshi o'ylangan auksionlarda ishtirok etishadi. Ya'ni ular qanaqadir kulrang sxemalar mavjud bo'lgan auksionlarda ishtirok etishdan bosh tortishadi, chunki ko'p mamlakatlarning
ayniqsa rivojlangan mamlakatlar qonunlari shunaqaki, chet elda korrupsiyaga duchor bo'lgan o'sha mamlakat kompaniyalari o'z mamlakatida jarimaga tortiladi, masalan O'zbekiston kesida, masalan Telesonera, masalan nechidir 100 million dollarga AQSh Adliya vazirligi ularni jarimaga solgan. O'zbekistonda korrupsiya bilan shug'ullangani uchun. AQSh shug'ullanmagan, lekin shu nuqtadan nazar demoqchimanki, mana shunaqa kulrang sxemalarda hurmat o'zini hurmat qilgan g'arbiy kompaniyalar ham bosh tortishi mumkin. Chunki shuning uchun shunchalik adolatli va chiroyli qilishingiz kerakki, iloji boricha ko'p chet ellik kompaniyalar ishtirok etishi kerak va chet ellik kompaniyalar ertaga o'sha mulkka o'sha mulklarni sotib olishsa va ularni yurg'izishsa, albatta bu bizga texnologik ravishda ham foyda beradi. Chunki ular nafaqat deylik pul bilan keladi, balki o'sha know-how texnologiyalari, boshqa biznes boshqaruv bir tamoyillar bilan keladi va bilsangiz, masalan bir mamlakatda qaysidir sohada ko'p aql bo'lsa, u narsa ertami kechmi baribir yoyilib ketadi-da, ya'ni masalan qaysidir sohada deylik, shartli qishloq xo'jaligida ko'p chet ellik kompaniyalar ishlash boshlasa, ularni ko'nikmalari, malakalari baribir o'zbekistonliklarga yuqadi-da, ya'ni buni o'lchamaymiz-ku pulda, lekin kelajakda o'lchashimiz mumkin. Shuning uchun o'ylaymanki, albatta bizga yaxshi bir e'tirof bo'lardiki, chet ellik investorlar ham bizni auksionlarda ishtirok etsa, bu degani ular u auksionlarni nisbatan adolatli deb o'ylashyapti, nisbatan shaffof deb o'ylashyapti. Uchinchisi esa agar yutishsa, ular yaxshiroq mulkdor bo'lishadi va bu haqida ko'p tadqiqotlar bor. Masalan, o'sha Sharqiy Yevropa va postkommunistik mamlakatlarda qilingan auksionlarni bir iqtisodchilar o'rganib chiqishgan, masalan Vishniy va Andrey kimida? Xullas, oti esimdan chiqib qoldi. Xullas, bir ikki tadqiqotlar bor, ular ko'rsatadiki, eng samarali mulkdorlar ko'pincha chet ellik katta korxonalar. Demak, soddalashtirish va ommaviylashtirish deganda o'zi nimaga e'tibor qaratish kerak? Hozir, demak, murakkabmi hozir? Yo, endi masalan, murakkabmi, murakkabmasligini qattan bilsa bo'ladi. Nechta odam ishtirok etyapti va qanaqa insonlar ishtirok etyapti. Yana boya qaytaraman, o'zingizga qanaqadir reputatsiyaga ega insonlarga korxonalar reputatsiyasi yomon bo'lgan auksionlarda ishtirok etishdan ham bosh tortadi. Chunki yutgan taqdirda ham isbotlash qiyin adolatli bo'lgani uchun. Hozir unaqa emas demoqchi emasman, lekin man ko'rishim bo'yicha undan yaxshi qilsa bo'ladi-da. Bekzod aka, yaqinda Moliya vazirligi tomonidan ochiq budjet platformasi ishga tushirildi. Buni ko'pchilik faollar, iqtisodchilar qo'llab-quvvatlashdi. Bu yaxshi qadam deb baholashdi. Bundan ham yaxshi qadam, kelajakdagi ideal ochiq budjet qanaqa bo'lishi kerak? Xullas, elektiv byudjet degan narsa insonlar o'zligisi pulni qayerga sarf etishini belgilab berishadi. Bir xil jamiyatlarda bu narsa anchadan beri mavjud, ayniqsa Yevropada, masalan, menimcha Islandiyada bo'lsa kerak, deylik, odamlar xolisa deylik cherkovga, xolisa deylik fanar akademiyasiga pulni ajratadi, ya'ni qaysidir qismini bor. Germaniyada menimcha ko'p mashhur e'tiqodi va konfessiyalarga bog'liq, masalan, katolik cherkovga yoki protestant cherkoviga kabi, yoki musulmonlar hozir o'zlarini diniy idoralariga pul o'tkazish haqiga ega va Rossiyada ham Kirov viloyatida bundan oldingi hozir qamalgan gubernator Belyuk shunaqa narsa qilib qo'ygan, ya'ni qilib shunaqa eksperiment qilgan edi, ya'ni qanaqadir mahalliy byudjetlarni qanaqadir qismini insonlar o'zi tarqatish haqida elektiv byudjet qilib ko'rishgan edi va o'shanda bir nechta o'sha viloyatdagi rayon darajasidagi hokimlar ishdan ketgan, sababi odamlar juda ham kam pulni deylik yo'l qurilishiga o'tkazardi va kuni bilan hokim ishigini tagida o'tirardi, men 50 so'm o'tkazdim, qani yo'lim deb o'tirishardi va ko'p hokimlar iste'fo berishgan, jonga tegib ketgan. Lekin elektiv byudjetlar bu qonuniyat emas, bu istisno. Ya'ni asosiy byudjetni xarajatlari albatta xalq vakillari, deputatlar taqsimlashlari kerak va bu deylik konstitutsiyaviy g'oyani eng muhim prinsipi. Shuning uchun qanaqa byudjet bo'lish kerak-sa, byudjetni xalq tomonidan saylangan va darajasiga qarab deylik, shahar darajasi, tuman darajasi va respublika darajasidagi xalq vakillari bo'lmuş deputatlar qayerga, qancha, qanday sabablarga ko'ra degan g'oya orqali taqsimlashlari kerak. Elektiv byudjetlarni esa men o'ylaymanki, istisno ravishda qanaqa qilib ishlatsak, albatta odamlar o'sha
fiskal siyosat, ya'ni o'sha soliq byudjet siyosatiga nisbatan tushunishi yoki qanaqadir moliyaviy deylik savodxonlik oshishiga olib kelish ehtimoli bor, lekin yana qaytaraman, butun mamlakatning byudjetini elektiv byudjet orqali yo'naltira olmaymiz, chunki bu oddiy muammolarga olib keladi. Tasavvur qiling, ko'p mamlakatlarda qurolli kuchlar asosiy mamlakatning xarajatlari, masalan deylik Singapurda yoki AQShda eng ko'p katta byudjet qismi bu qurolli kuchlar ketadi. Albatta, har bir inson uchun qurolli kuchlarni moliyalashtirish unchalik bir muhim emas deb. Muhim emas deb ko'rishingiz mumkin. Ha. Va shuning uchun masalan bu narsa ancha ko'p savol yop keladi. Nima uchun deylik qurolli kuchlarga pul ketkazyapmiz va hokazo va hokazo. Shuning uchun o'ylaymanki, albatta bizga nasib bo'lsa parlament kerak va parlament o'zini asosiy vazifasi bo'lmish byudjetni tasdiqlash bilan shug'ullanish kerak. Ya'ni bizning konstitutsiyamizda byudjetni tasdiqlash va soliq siyosatini falsafasi eksklyuziv ravishda parlamentga berilgan. Ya'ni ham parlament emas, faqat parlamentga berilgan. Boshqa hech qaysi davlat nima deydi, idoralarda bu haqqi yo'q, lekin ularda qonun ishlab chiqarish inisiativasi bor. Ya'ni hukumat parlamentga g'oya sifatida kiritishi mumkin. Mana shunaqa narsa qilmoqchimiz degan bir fikr bor. Ya'ni ular birga ishlashi normal narsa deylik, Moliya vazirligi bilan o'sha byudjet qo'mitalari bo'ladimi parlament. Lekin yana qaytaraman, oxirgi va birinchi g'oya albatta parlamentdan keladi. Shuning uchun albatta elektiv byudjetlar bir qiziq narsa, qanaqadir qismini qilsak bo'ladi-yu, lekin o'ylaymanki, qachondir biz shu parlament orqali pullarni taqsimlaymiz. Endi to'g'risi shu. Keyin O'zbekiston konstitutsiyasiga asoslan gapiraman. Bundan tashqari bizlar yana shunaqa bir qiziq holat borki, davlat tashkilotlarida byudjetdan tashqari mablag'lar bor. Ular ham ochiqlanishi, ular ham ko'rsatilishi, xalqqa ma'lum qilinish kerak emasmi? Yomon ko'rgan so'zim bor. Hozir biz davlat byudjeti degan so'zni g'alati kontekstda ishlatamizda. Davlat byudjeti degani barcha soliq to'lovchilar hisobiga moliyalashtirilgan pullar hisoblanadi. Ya'ni davlat korxonalaridan tashqari davlat organlarining pullari bor-u, ular albatta hammasi xalq pullari. Ya'ni byudjet degani biz tor tushunchasiz, masalan hozir bitta so'z bor, o'zbek tilida konsolidatsiyalashtirilgan byudjet degan narsa ishlatamiz-da, ya'ni davlat byudjeti bor, konsolidatsiyalashtirilgan byudjet bor-da, uni bitta so'z bilan tushunish kerak, byudjet bilan atash kerak. Va masalan deylik byudjetdan tashqari mablag'lar degan, masalan qaysidir korxona deylik, davlat organi deylik qanaqadir narsani jarimaga torta oladi, masalan shartli. Endi u jarimadan tushgan pul nima uchun u byudjet emas masalanda, va hokazo va hokazo, yoki qanaqadir tijoriy anaqalari bo'lishi mumkin deylik tushumlari. Shuning uchun bularni ham albatta byudjet deb atash kerak, ya'ni o'sha o'z nomi bilan atash, ya'ni byudjet deb atalishi kerak va byudjet taqsimlanganda o'sha jarimalardan tushgan pullar ham hisobga olinishi kerak. Albatta, albatta, ya'ni men aytmoqchi bo'lgan g'oya barcha bitta bo'lishi kerak. Bitta bo'lishi kerak-da, ya'ni va o'sha byudjetga aloqador qonunlar hamma turdagi davlat organlarini pullariga taalluqli bo'lishi kerak. Yaqinda shu korrupsiyaga qarshi kurash agentligi rahbari ham Kunuzga bergan intervyusida cho'ntak jamg'armalar albatta ochiqlanadi dedi. Baribir u ochiqlanishdan ko'ra ular ham siz aytgandek byudjet deb atalib bitta joyda taqsimlanishi kerakmi? Biz hozir o'sha davlat byudjetini ham asosiy g'oyasi baribir hukumat tomonidan ishlab chiqiladi va deputatlar de facto aytilgan byudjetni tasdiqlashadi-da. Ya'ni byudjet hukumatda yoziladi, anaqa emas. Oliy majlisda emas. Shuning uchun men o'ylardimki, byudjet Oliy majlisda yozilishidan boshlaylik. Va ertaga Oliy majlis byudjetni yozish boshlaganda o'sha hukumat idoralarini jamg'armalari deyapsiz, cho'ntak jamg'armalari deb aytayapsiz. Bilmadim qanchalik bu adolatli so'z, lekin shu jamg'armalar haqidagi fikrni ham albatta o'sha qonun ishlab chiqaruvchilarimiz aytishlar kerak-da. Ya'ni bu to'laqonli deylik qonun ishlab chiqaruvchi organlarining asosiy ishi bu ularning ishi, qanaqa qilib nima uchun jamg'armalar qilish kerak, qanaqa qilib moliyalashtirish kerak. Hamma mamlakatlarda har xil nuanslar juda ko'p, lekin g'oya quyidagicha: xalqni pulini eksklyuziv ravishda xalq tomonidan saylangan millat vakillari, ya'ni deputatlari taqsimlash kerak va ular qayerga qancha miqdorda ishlatishini
bahs va munozara orqali hal qilish kerak. Oziq-ovqat mahsulotlarida O'zbekistonda ham umumiy inflyatsiyaga nisbatan oziq-ovqat mahsulotlarining inflyatsiyasi baland, ya'ni oziq-ovqat mahsulotlar narxi pandemiyada ancha oshib ketdi. Shu sabab davlat oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida alohida mahsulotlarga ma'lum bir imtiyozlar berdiki, o'sha oziq-ovqat mahsulotlarining narxini tushirish borasida. Lekin o'sha qanaqa imtiyozlar berildi? Masalan, sut, tuxum yoki go'sht yetishtirishni oshirish bo'yicha. Bu bo'yicha masalan, import mahsulotlari ham oshirilyapti va o'sha imtiyozlar natijasida ishlab chiqarish ham oshyapti. Lekin shu bilan birga narx ham oshib ketyapti. Endi bu bir qarang. Narx oshishi imtiyozlarga bog'liq bog'lamasligini biz ayta olmaymiz. Chunki imtiyozlar bo'lmaganda narx oshadimi yo'qmi degan savolga javobingiz yo'q, boy aytganimdek. Bu yo'l bilan yurganingizdan keyin ani ikkinchi yo'lni bilish qiyin. Lekin nimani bila olamizki, narxi oshishiga qarshi qanaqadir sohalarga imtiyoz berish ko'pincha yaxshi g'oya emas. Chunki bu juda vaqtinchalik bozor distortion, ya'ni bozorda yana boy aytdim mana, narx qimmatlashishi bizga bozordagi agentlarga signal beradi. Ishlab chiqaruvchilar ko'proq ishlab chiqargin degan signal beradi. Iste'molchilarga kamroq iste'mol qiling degan signal beradi va hokazo va hokazo. Shuning uchun bozordagi narx reallikni aks ettiradi. Ya'ni masalan, ixtiyoriy oziq-ovqatga narx qimmatlashyaptimi? Bu ishlab chiqaruvchilarga signal, ya'ni buni ko'proq ishlab chiqarish kerak. O'zbekistondagi mamlakatni bir xususiyatlari shundaki, O'zbekiston ancha boshqa mamlakatlardan uzoqroq joylashgan va transport xarajatlari baland ixtiyoriy narx uchun, ayniqsa oziq-ovqat uchun. Bu bir. Ikkinchidan, O'zbekistonda juda katta korrupsion mashina bor. Korrupsionlikdan tashqari, yana byurokratik mashina ham bor. Jahon bankini doing business degan bitta reytingi bor. Yaxshi reyting deya olmayman, lekin u yerda masalan, import yoki eksport qilishga necha kun vaqt ketadi, byurokratik protseduralarni o'tishga korrupsiyasiz hisoblanganda deganda, O'zbekistonda masalan, Belarusiyaga solishtirsangiz ham o'nlab baravar uzoqroq va qimmatroq bu jarayon. Ya'ni ixtiyoriy narsani import qilishingiz masalan, Polshada 1 soat ketadigan narsaga, men bilsam, bizda 160 soat ketadi masalan-da. Endi bu 160 soat masalan, ish soatni 4 hafta ketadi. Ularda 1 4 hafta, 40 soatdan bo'lsa, ha, masalan, 4 hafta ish ketadi. Ularda masalan, 1 soatda hal bo'ladigan narsaga-da. Va bu ham narxda aks ettiradi. Ya'ni transportni ustiga byurokratiya bor va qanaqadir ma'noda korrupsiya bor. Uchinchisi bu albatta bojlar va shu bojxona bojlari nafaqat tayyor mahsulotlarga, balki xomashyolarga ham ko'p narsada biz boj qo'yamiz. Va shu bojlar, ya'ni bojlar, qimmat transport va nima deydi, byurokratiya albatta narxni qimmatlashtiradi. Ya'ni chet el, masalan, ochiq savdoga ega mamlakatlar bor, Singapur, boshqa Gonkonglarda narx qimmatlashishga qarshi davlatda instrumentariy yo'q. Chunki itak shundoq ham bozor ochiq, shundoq ham transport yaxshi. Lekin O'zbekistonda nima qilishimiz mumkin degan savolga biz aytardimki, o'zimiz tashkil qilgan to'siqlarni olib tashlaylik, chunki qanaqadir ma'noda kamaydi, ya'ni bojlarni olib tashlash ancha kamaytiradi oziq-ovqatga bo'lgan bosimni. Yana qaytaraman, bojlarning xususiyati, masalan, deylik, siz aytishingiz mumkin, go'shtga boj yo'q-ku deyishingiz mumkin, lekin iqtisodiy xususiyatni bir qiziq tomoni shundaki, ko'p tovarlar bir-biriga bog'liq. Ya'ni masalan, nimadirga boj qo'yishingiz boshqa tovarni narxini qimmatlashga ham olib kelishi mumkin-da. Buni boshqa, ya'ni sabablar ham bor, ya'ni men bunga hozir anaqa qilmayman, lekin umumiy boshqa narsalarga bojlar ham o'sha siz kamaytirmoqchi bo'lgan narsalarga bojni ham ta'sir o'tkazish mumkin. Endi imtiyozlar qilib bu narsani hal qilish rag'batlarni noto'g'ri qo'yishga olib keladi. Ya'ni tasavvur qiling, hozir go'sht, men bir hozir qanaqa yaxshi misol keltirardim. Bundan necha duram yil oldin, tam 4-5 yil oldin Argentinada go'sht haqida bir maqola yozildi. G'oya quyidagicha: Argentina dunyoda eng katta go'sht eksportchilaridan biri bo'lgan va dunyoda go'sht narxi qimmatlashib boshlagan. Argentina ham mazza qilgan, ya'ni go'sht ishlab chiqaruvchilari yaxshi foyda qotganda, o'sha paytda Argentinani siyosiy boshqaruvchilari o'ylashganki, hozir go'shtni eksportini to'xtatishimiz kerak, chunki ko'p go'sht ketyapti va odamlarimiz qiynalyapti deb, go'shtni eksportiga 40 kunlik yoki 50 kunlik taqiq qo'yishgan. Nima bo'lgan deb o'ylaysiz? Go'sht narxi tushgan, to'g'rimi?
Chunki albatta hozir mana minglab tonna go'sht eksport bo'layotgan mamlakatga go'sht eksportiga taqiq qo'ysangiz, shuncha go'sht mamlakat ichida qolib ketadi. Arzonlashganmi? Arzonlashgan. Lekin natijada mana undan necha yildan yil keyin yoki bir necha oydan keyin go'sht nihoyatda qimmat bo'lib qolgan va Argentina dunyoning eng katta go'sht eksportyorlaridan ancha pastga tushib ketgan. Sababi nima? Rag'batlarni notor qilib qo'yishganda, ya'ni ertaga investorlar hech kim go'shtga tikish hammasi pulini tortgan. Hech kim yangi mol boqish boshlamagan, chunki ixtiyoriy paytda davlat eksportga taqiq qo'yib qo'yish mumkin. Ya'ni davlat bir marta qilishi yetarli. Bu ana o'zbeklar aytadi, masalan, sutdan kuygan qattiq puflab ichadi deydi-yu, masalan, investor pul tikdi, go'shtlarni, ya'ni mollarni boqdi, katta qildi, endi sotayotganda taqiq qo'yib qo'yishdi. Endi u kuydi-ku mayli, boshqa hamma ko'rganlar bu sektordan chiqaradi. Ya'ni u yerda shu go'shtga muammo bo'lgandan keyin boshqa hamma narsani ham narx qimmatlashib ketgan. Ya'ni masalan, odamlar refrigeratorlar qilardi, transport, go'shtdan go'sht mahsulotlari qilib, upakovka qilish, butun bir sanoat o'lgan desa bo'ladi. Ya'ni bitta hozir islomdan birinchi qonunni bo'yicha hamisha 4 haftalik taqiq qilishgan. Va shu investorlarni deyarli abadiy qochirib yuborgan Argentinadan boshqa qo'shni mamlakatlarga, chunki go'sht ishlatgan, undan ko'ra Paragvayda, undan ko'ra Braziliyada go'sht ishlab chiqarganimiz maqsadga muvofiqroq deishgan. Va hali ham o'sha o'ringa hali ham yetib kelmagan. O'sha necha yil oldingi gap. Shuning uchun qarang, ularni ham qiyotgan ish o'sha paytda qanaqadir ma'noda olijanob edi, ya'ni go'sht qimmatvoqda kelinglar bir odamlarga yordam beraylik-da, bu deylik insofsiz go'sht fermerlarini ozgina bo'lsa ham popugini tushirib qo'yaylik. Endi go'sht qimmat bo'lsa, tabiiy fermerlar ko'p foyda qotdi deganda, lekin bozordagi signallarni yo'q qilib qo'ydi. Ya'ni go'sht narxini sun'iy ravishda past qilib qo'ysangiz, butun bozorga nima signal beradi? Go'sht ko'proq ishlab chiqargan emas, go'sht ko'proq iste'mol qilgan degan signal beradi. Ya'ni hozir mana bugun turimizda qanaqa sababga ko'ra go'sht narxi tushib ketsa, men siz yoki siz ko'proq go'sht iste'mol qilishimiz mumkin-da. Masalan, odatda bir kilo iste'mol qilsa, endi 2 kilo qilishimiz mumkin. Bu bizga ko'proq iste'mol qilgan degan signal. No, lekin eng muhimi investorlarga, sarmoyadorlarga bu go'sht narxi arzon bo'ldi, ya'ni bu unchalik bir sarmoyador biznes emas, go'shtdan ko'ra bilmadim, g'isht ishlab chiqargan degan gapda. Ishlab chiqarish ham kamayib ketishi mumkin, ha? Shu ishlab chiqarish kamayib ketishi mumkin, chunki rag'bat kamaydi, mana tadbirkorlar, investorlar har doim potensial foyda orqali fikrlashadi. Agar davlat sun'iy ravishda bir narsani pastga tushirsa, bu degani davlat shunga qodir va qiladi degani. Bu degani o'sha sohaga kirish risklari nihoyatda baland degani. Va bu hammani qo'rqitib qo'yadi va o'sha narsaga abadul abad narx qimmat bo'ladi. Masalan, maysimni bor, mani yoshligimda ham bo'lgan, nisbatan kichkina edim. Menimcha o'rik kami anaqa bo'lgan, eksportga taqiq bo'lgan, o'sha litseyimiz Farhatskiy bozori oldida edi. Mana KAMAZ o'rik to'kkan anaqa yergada. Deyarli tekinga olib ketishgan odamlar o'rikni o'sha yili. O'rikmidi? Ha, o'rik bo'lsa kerak. 2000-nechinchi yil hozir. Esonim nechinchi yil. Xulosa mana shunaqa bo'lgan. Keyin bor, kengil juda ham qimmat bo'lganda o'rik. Ya'ni odamlar ekmay qo'ygan yoki termay qo'ygan bilmadim. Ya'ni aytmoqchimanki, vaqtinchalik qarorlar ko'p yillik asoratlarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun biz narxni qimmatlashda har doim bitta g'oya bilan o'ylashimiz kerak-da. Bu narx qimmatlashi bozorga axborot beryapti, signal beryapti. Ishlab chiqaruvchilarga, investorlarga go'shtga pul tikish haqida yoki shartli sabziga pul tikish haqida stimullar beryapti deb fikrlashimiz kerak. Umuman bojlarni olib tashlash, umuman hukumat uchun bir oddiy ishda, masalan, bugun qaror qabul qilib, bugun bojlarni bekor qilish mumkin. Lekin nima uchun? Endi bu oddiy, chunki bojlardan kimdir manfaatdor. Masalan, siz bilan ishlab chiqarsangiz, masalan, stakan ishlab chiqarsangiz va chet eldan kelgan stakanlarga boj qo'ysangiz, albatta sizga yaxshi, chunki sizga kamroq raqobat degani. Bu degani siz qimmatroqqa o'zingizni mahsulot sotish mumkin. Ya'ni siz, ya'ni ishlab chiqaruvchiga bu zo'r. Men iste'molchiga va millionlab o'zbekistonliklar iste'molchilar ko'proq ishlab chiqaruvchilar bu zarar, lekin meni zararim hajmi sizning foydangiz hajmidan ko'ra ancha kamroq. Lekin butun xalqning zarari sizning foydangizdan ko'ra ko'proq. Tushuntira olaman, ya'ni qani shartli bir narsaga bilmadim. Unga qanaqa bosh qo'ysangiz, necha pul turadi bir kilo? 8 ming atrofida. Masalan, 8 ming atrofida unga 20% boj qo'ysangiz, 9600 sumdan
ana qiladi. Deylik, sotib olamiz deylik. Albatta 1600 so'm unaqa katta pul emas-da, ya'ni anaqa. Ya'ni 1600 so'mni ko'paytiring butun O'zbekistonda iste'mol qilinadigan kilogram unlarga. Bu juda katta summa bo'ladi. O'zbekistondagi deylik, o'sha un ishlab chiqaruvchisi uchun bu juda ham katta yutuq-da. Bilasizmi? Juda ham kichkina zarar bo'lgani uchun bor-ku, ularni bu unchalik ko'p qayg'u va tashvishga solmaydi-da. Masalan, bilmadim, hozir AQShda qanaqa bo'lsa, masalan, Tramp anaqaga kir mashinalarga qanaqadir bosh qo'ygan-da. Masalan, oddiy AQShlik 5 yilda bir marta kir mashina oladi-da. 10% kir mashinalar qimmat bo'lgan bo'lishi mumkin o'sha yili. Lekin AQShliklar ko'chaga chiqmaydi, kir mashinamizdan narxi qimmat bo'ldi deb. Chunki, masalan, $500 kir mashina hozir mana 550 bo'ldi. Lekin, masalan, 10 ta yoki 20 ta kir mashina ishlab chiqaruvchilar uchun bu juda katta foyda bo'ldi va ular deylik, o'sha Trampni saylov kampaniyasiga pul o'tkazishdi. Ular uchun bu katta yutuq. Jamiyat uchun bu katta yutuq, lekin har birimizga shunchalik kichkinaki, biz bu haqida o'ylab ham o'tirmaymiz. Ya'ni shu nuqtai nazardan unchalik foydalar bojdan foydalar tarqalib ketgan, lekin bojdan zarar, bojdan manfaatdorlar odamlar konsentratsiya qilingan. Chunki masalan, hozir deylik, ixtiyoriy O'zbekistonda ishlab chiqariladigan narsaga bo'lgan bojni kamaytirsak, masalan, bizda nima, masalan, mashinaga katta boj, bojni olib tashlasak, bitta kompaniya jabr ko'radi. Va O'zbekistonda bitta kompaniya bojlardan manfaatdor. To'g'rimi? Lekin barcha jamiyat bundan deylik jabr ko'radi. Lekin bizni hammamizning zararimizni zararimiz unchalik katta bo'lmagani uchun tushuntiraman. Qanaqa, yana qisqaroq aytsam, bojdan zararlar tarqatilgan, bojdan manfaatdor odamlarning foydalari konsentratsiya qilingan. Konsentratsiya qiladigan narsalarni ustidan odamlar ko'proq deylik tashvishlanishadi. Ba'zi bir to'siqlar unga aloqador bo'lmagan boshqa narsalarning narxlarining oshishiga ham ta'sir ko'rsatmaydimi? Masalan, yog' narxi oshib keta boshlashi odamlarni inflyatsion kutilmalarini ham o'zgartirib yubordi-da. Yog' narxi 60% o'sgan bo'lsa, odamlarda shunaqa qarash paydo bo'ladiki, demak, narx-navo o'sib ketyapti, go'sht narxini ham oshirish kerak, kartoshka narxini ham oshirish kerak, piyoz narxini ham oshirish kerak degan. Erkin bozorda unaqa bo'lmaydi. Albatta, inflyatsiya kutilmalari oshishi tabiiy, lekin masalan, kartochkachilar bir ma'lum kartochka sotuvchilar masalan hammasi yig'ilib bir joyga 5 kerak 5.25 endi kartochkamizdan qimmatdan sotamiz deb kelishuv qilishmaydi-da. Hamma deylik o'sha kartochkachilar chiqadi, bozorda nechta bo'lsa o'shanchadan sotishadi. Unaqa bir katta muammo emas. Ya'ni ochiq bozorga intilishimiz kerak. Tushunarli. O'zbekiston iqtisodiyotida ikkita narsani o'zgartirish kerak bo'lsa, bu ikkinchisi davlat xarajatlarini qisqartirish. Degansiz, umuman davlat xarajatlarini qisqartirishni, bugun qisqartirishni reja qilsa, nimadan boshlash kerak? Bu yaxshi savol va men o'ylaymanki, bu savol ham ana boyga byudjet haqida gapirganingiz, buni albatta deputatlar hal qilishi, ya'ni xalq qilish kerak. Chunki bu byudjet xarajatlari bu umumiy jamiyat puli. Men iqtisodchi sifatida aytamanki, jamiyatning xarajatlarini keskin qisqartirish kerak va uning iqtisodiy sabablari bor. Lekin aynan nimani qisqartirish kerak degan savolga menda o'zimiz shaxsiy, ya'ni fuqaroviy fikrim bor. Lekin bu fikr haqiqatning oxirgi instansiyasi emas. Buni men deylik saylov orqali, menga men xohlaydigandek deputat orqali saylashim kerak. Boyi gapda kimdir o'ylaydiki, ko'proq pulni madaniyatga yetkazaylik dedi. Kimdir aytadi, ko'proq pulni qurolli kuchlarga yetkazaylik dedi. Kimdir o'ylaydiki, ko'proq pulni bilan yo'l qurishga yetkazaylik dedi. Va bu jamiyatning puli kasi, bu jamiyat murosalar orqali hal qilinishi kerak. Ya'ni men shaxs sifatida fikrga egaman, lekin iqtisodchi sifatida bu fikr bildirishga anaqa kerak deb o'ylamayman. Ya'ni noto'g'ri bo'lardi masalan aytish, chunki bu mening shaxsiy qarashlarim bo'lishi mumkin. Umuman O'zbekiston sharoitidan kelib chiqib qanaqa? O'zbekiston qaysi sohaga haddan ziyod ko'p xarajat qiladi? Ko'p narsaga haddan ziyod ko'p xarajat qiladi-da. Masalan, deylik, davlatning hajmi ham katta, deylik, nihoyatda ko'p, menimcha, davlat idoralari mavjud, davlat organlari mavjud. Davlatning hajmini ham 1-2 barobar qisqartirsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'lardi deb o'ylayman. Hamma jabhalarda keragidan ortiq xarajatlar mavjud bo'lmaydi.
qilish kerak bo'lgan narsalar o'sha boygan iqtisodiyot uchun xarajatlarimiz bor, o'shundan voz kechish boshlashimiz kerak. Ya'ni bu xususiylashtirish ham shu uchun kerak. Idealdagi O'zbekiston yaratishda O'zbekiston iqtisodiyoti uchun birinchi o'rinda amalga oshirilishi kerak bo'lgan islohotlar sifatida nimalarni ayta olasiz? Ya qani ideal demasam normal deyiladi, lekin masalan O'zbekiston normal va deylik kelajakda rivojlanayotgan mamlakat bo'lish uchun boyitgandek masalan gaplashgan narsalarimiz, masalan bojlarni kamaytirish, davlat xarajatlarini keskin qisqartirish, xususiylashtirishni tez qilish, deylik markaziy bankni hukumatdan mustaqilligini ta'minlash, byudjetni parlament qabul qilishi, mulk daxlsizligi, sud mustaqilligi va adolatliligi, qonun tartibot idoralarini qonun doirasida ishlashini muvofiqlashtirish kabi barchamiz to'g'ri deb bilgan narsalar hammasi aslida iqtisodiy islohotlar. Ya'ni iqtisodiyot deganda bu qanaqadir markaziy bank yoki davlat statistika qo'mitasidagi bir o'zgarish emas, bu jamiyatdagi o'zgarishlar. Ya'ni sud islohoti ham bu iqtisodiy islohot. Parlament byudjetni qabul qilish ham bu iqtisodiy islohot. Mulk daxlsizligiga doir islohotlar, ya'ni qanaqadir deylik hokimiyatni, ijro hokimiyatini kuchini cheklash kabi, masalan, bu ham iqtisodiy islohot. Shuning uchun O'zbekiston normal ravishda rivojlanishini ta'minlashimiz uchun albatta biz o'sha muhim institutsional islohotlar, ba'zi siyosiy islohotlar, ba'zi deylik o'sha adolat va qonun muhofaza qilishga qaratilgan islohotlarni rad qilib o'tishimiz kerak. Umuman olganda, yangi O'zbekistonda amalga oshirilgan eng yaxshi 5 ta islohot sifatida qaysilarini ay olasiz? 5 ta islohot. Ma'lumki, eng birinchilardan biri o'sha so'z erkinligiga bo'lgan ta'ziqlarni olib tashlanishi. Bu nihoyatda muhim islohot. Ikkinchisi, o'ylaymanki, O'zbekiston o'z qo'shnilari bilan munosabatlarini ancha yaxshilaganligi, ya'ni oldin chegaralar muammoida shu. Uchinchisi, O'zbekiston fuqarolarini erkinliklari ko'payganligi, ya'ni qanaqa ma'noda? Konstitutsiyaviy erkinliklari, masalan, harakatlanish erkinligi, bu propiska tizimi, bu masalan, avir degan bir tizim bor edi, oldin stikerlar qo'yishardi, bu ham qonunga bir zid xunu narsa edi, bu narsadan voz kechganimiz, ya'ni biz chet elga nisbatan erkin boramiz va mamlakatimiz ichida erkin harakatlanamiz. Oldin rayonlar orasidagi, viloyatlar orasida postlar mavjud edi, bular esida bormi-yo'qmi. Masalan, o'zbekistonliklarni erkinliklariga qilingan barcha islohotlarni men yaxshi ko'raman va undan ham zo'r bo'lishini tilakdoshman. Ya'ni hozir qani birinchisi aytdim, so'zga nisbatan erkinlik, ikkinchisi qo'shnilar bilan munosabatlar va ya'ni bu ham harakatlanish erkinligiga doir. Uchinchisi mamlakat ichida va mamlakat tashqarisida bo'lgan harakatlanish erkinligi. To'rtinchisi albatta bu moliyaviy islohotlar, bu birinchisi ya'ni konvertatsiya ochilishi, ikkinchisi qilingan soliq islohoti va buning natijasida masalan naqd va naqd emas bo'lgan pulning orasida farq yo'qolib ketishi. To'rtta sanadan beshinchisi hozir beshinchisini keyin aniqlaymiz. Bekzod aka, mazmunli suhbatingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Sog' bo'ling. Katta rahmat chaqirganingiz uchun. Sizga rahmat. Mamnun bo'ldim. O'zingizni qiziqtirgan mavzudagi yangilik va intervyularni o'tkazib yubormaslik uchun kunuzning Telegram kanalini kuzatib boring.